hozirgi vaziyatda aholi muammolari va murojaatlari bilan ishlash masalasi yanada dolzarblik kasb etmoqda shu bois prezident xalq qabulxonalariga kelib tushayotgan har bir murojaat va albatta uning ijrosi alohida nazoratga olingan ular orasida ayniqsa yoshlar bandligini ta'minlash ustuvor bo'lib turibdi va ayni yo'nalishda hududlarda yoshlarga yer maydonlari ajratilib mavjud tomorqalardan samarali foydalanish bo'yicha muayyan ishlar amalga oshirilmoqda ma'lumotlarga ko'ra buxoro viloyati aholisining yigirma ikki yarim foizi yoshlar ularning to'rt yarim foizi ishga muhtoj hisoblanadi manzilli reja va yo'l xaritasiga asosan bugunga qadar olti nafar yigit qizlarning bandligi ta'minlandi jondor tumanidagi yoshlar kelajagi saxovati mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan ilgari surilgan tashabbus ham tom ma'noda ertamiz egalari uchun munosib sharoit va aniq ish o'rinlarini yaratishga qaratilgan umumiy loyiha qiymati 2 milliard so'mga teng bo'lgan jamiyat allaqachon yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tomonidan moliyalashtirildi hozirda ushbu muassasada 25 nafar yoshlar doimiy ish o'rniga ega bo'lishgan to'qson ikki ming nafardan ortiq yoshlar istiqomat qiladigan jondor tumanida agrore mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan yo'lga qo'yilgan tizimli ishlarni alohida e'tirof etish mumkin bundan 2 yilcha muqaddam shurlanish darajasi yuqori bir tomondan cho'l hududiga tutash ketgan tashlandiq yer bugun daromad manbaiga aylanganini ko'rib ishongin kelmaydi albatta buning zamirida yer bilan tillashish unga mehr berishdan tashqari avvalo artiziant quduqlar qazib sho'rhok yerni suvga to'yintirishga qaratilgan ishlar ham yetakchi omil vazifasini o'tagani bor gap tumanning qaroli mahalla fuqarolar yig'inida barpo etilgan mazkur zamonaviy issiqxonada ayni chog'da bir yuz sakson nafar yoshlar o'z faoliyatlarini olib borishmoqda mazkur loyihaning yillik quvvati besh ming tonna qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish va xorijga eksport qilishga mo'ljallangan albatta bu borada rossiya qozog'iston xitoy davlatlari bilan tegishli shartnomalar ham imzolangan demak yoshlar manfaatdorligi ham shunga yarasha bo'lishi aniq yana bir muhim tomoni tadbirkor g'olib ochilov issiqxona atrofidagi yana yuz gektar tashlandiq maydonni o'zlashtirib yuzlab yoshlarni ishga qabul qilishni ham rejalashtirmoqda karantin bo'lishiga qaramay ishlayapmiz chunki terim pishgan pomidorlarimiz xorijga chet elga eksport qilyapmiz chunki talab katta yoshlarimiz ish bilan band bo'ldi ilgari uyda bola tarbiyasi bilan band edim yetti yildan beri ana endi ishga chiqdim mana yer bu yerlar ham aynan g'olib ochilev tashabbusi bilan obod qilindi birinchi navbatda suv ta'minoti yaxshilanib buxoro tabiiy iqlim sharoitiga mos keladigan eksportiaibop mahsulot yetishtirish ishlari yo'lga qo'yildi buning evaziga xo'ja hayron mahalla fuqarolar yig'ini hududida 10 nafar yoshlar uchun ajratilgan 10 gektar yer maydonida aysberg navli karam ekilmoqda mahsulotni sotish bo'yicha mas'uliyati cheklangan jamiyati ushbu yoshlar bilan shartnomalar imzolagan mana shu ochiq dalada agro yopish yo'li bilan biz e, 30 gektar iceberg salati ekdik bu salatni ikkinchi yil ekishimiz shu rossiya federatsiyasidagi белый дача moskva shahridagi белая дача korxonasi biz bilan shartnoma tuzdi endi biz kelishdik har yili ikki marta bahorda kuzda ekamiz hozir 30 gektar ekdik gektaridan shu yoshlarga tarqatib berdik bir gektardan yigirma tonnadan mahsulot olsak o'n kundan keyin terim boshlanadi 400 yuz ming dollar eksport qilishni reja qilyapmiz endi kelajakda yana ikki yuz gektar biz e, yangi yer ochsak shunga ham shu e, brokkeli ekmoqchimiz chunki brokkeli yangi ochilgan sal og'irroq yerlarda ham juda yaxshi yetishtiriladi undan tashqari tomchilab sug'orish tizimi o'rnatsak biz o'sha maqsadimizga erishamiz qorako'l tumani solir mahalla fuqarolar yig'ini solir qishlog'idagi oyxon boboqul fermer xo'jaligida ham ishlar qizg'in ruhda davom etyapti anor ko'chatlari parvarishlanayotgan 12 gektar yer 45 nafar yoshga biriktirilib ishsiz yurgan qorako'lliklar o'z ehtiyojlari qolaversa ortganini bozorlarga chiqarishni maqsad qilib pomidor bulg'or qalampiri baqlajon ekishgan biz tadbirkorlik qilyapmiz mana ko'chatlar ekyapmiz har xil mevalar bog'dorchilik e sabzavotchilik polis ekinlari bilan shug'ullanyapmiz ilgari naqa yoshlarga imkoniyatlar berilayotgani yo'q edi hozirgi kunda hammani ish bilan ta'minlab beryaptilar shu o'rinda e'tiboringizni ayrim raqamlarga qaratsak buxoro viloyati aholisi 1.9 million kishi bo'lib shundan 428 yuz ming nafarini ya'ni 22.5% ni yoshlar tashkil etadi ma'lumotlarga ko'ra o'n to'qqizu ming nafari ya'ni 4.5 foizi ishga joylashshga muhtoj yoshlar hisoblanadi ishsiz yoshlarning o'n sakkiz ming nafari ya'ni to'qson ikkiu o'ndan to'rt foizini bandligini ta'minlash bo'yicha xalq deputatlari buxoro viloyat kengashi sessiyasi qarori bilan manzilli reja va yo'l xaritasi tasdiqlangan bugungi kunga qadar jami olti ming bir yuz o'ttiz ikki nafar ya'ni o'ttiz bir foiz ishsiz yoshlar bandligi ta'minlangan yuqoridagi fikrlarni buxoro tumani misolida tahlil qiladigan bo'lsak bunga yaqqol guvoh bo'lishimiz mumkin tumanda ikki ming o'n oltinchi yilda ish boshlagan hunarmandchilik maktabida ayni paytda yuzdan ortiq yoshlar qadimiy hunar sirlarini puxta o'zlashtirib kelishmoqda joriy yilning o'tgan qisqa davri oralig'ida ushbu maskandagi ishlar ko'lami ham anchayin kengaydi prezidentimizning buxoroga tashrifi chog'ida taqdim etilgan loyihaga asosan qadim buxoro qog'ozini ishlab chiqarishni maqsad qilgan tadbirkor bugungi kunga kelib yoshlarga yog'och o'ymakorlik samondan san'at asarlari yaratish kashtachilik bo'yicha saboq bermoqda hozirgi kunda bu yerda shu e, atrofdagi qishloqlardan shahardan keladigan shogirdlarni tayyorlash uchun ish faoliyatini olib boryapmiz hozir qirqtaga yaqin shogirdlar kelyapti hozir karantin sababli biz bu yoshlarni ikki smenada ishni tashkil qilganmiz hunarmandchilik markazimizda chet eldan keladigan turistlarni hunarmandchilik faoliyatlari bilan e, yaqindan tanishtirish buni ish jarayonlarini ko'rsatish maqsadida mahorat darslarini ham olib boramiz asrlar osha shakllangan hunarmandchilik turlari orasida qog'oz ishlab chiqarish kishidan katta tajriba va bilimni talab qiladi ammo ushbu hunarni qunt kund bilan o'rganayotgan yoshlarning ertangi maqsadlari ham juda katta yigirma nafardan ortiq qizlarning kashtachilik bilan doimiy ravishda mashg'ul bo'lib kelayotgani bu ham tarixga qadriyatga bo'lgan hurmat ifodasi qolaversa xuddi shuncha yoshlarning bandligi ta'minlanishi uchun yaratilgan asos desak mubolag'a emas buxoro tumanining hududida joylashgan 6 gektarlik maydonga 24 nafar yoshlar yaxshi niyat bilan qovun va tarvuz urug'ini qadashdi polis mahsulotlari yetishtirishga mo'ljallangan ushbu tashabbus ortidan 50 nafar yoshlarning bandligi ta'minlanadigan bo'ldi tumanning bog'kalon massivida o'z nomi bilan ulkan bog' yaratilmoqda siyovushgromas'uliyati cheklangan jamiyati tasarrufidagi 100 gektarlik maydonda turkiya davlatidan olib kelingan 130 yuz o'ttiz mingta intensiv o'rik shaftoli noq ko'chatlari o'tkazildi ahamiyatli tomoni ushbu bog' bar, barpo bar, etilishi hisobiga ikki nafar aholining bandligi ta'minlanadi ularning 130 yuz o'ttiz nafari esa yoshlar ekani e'tiborga molikdir yurtimizda karantin holati joriy etilganidan so'ng birgina buxoro tumanida mavsumiy ish bilan band bo'lgan xorijda ishlab oila tebratayotgan 2000 nafar yoshlar band bo'lmagan aholi ro'yxatidan o'rin oldi tumanning qumrobod mahalla fuqarolar yig'indagi balb pastligi sabab shu vaqtga qadar hech qanday ekin ekilmayotgan yetti gektar maydonni o'zlashtirish ishlariga ahamiyat qaratildi buning uchun bitta artizan quduq o'rnatilishi rejalashtirilib hudud yoshlarining tashabbusi qo'llab quvvatlandi hozircha o'ttiz nafar yosh ushbu maydonga yaxshi niyat bilan mehnat qilmoqda bir ikki uch yildan beri ish iş qidirib ishsiz yurgandik mana bugun Uh, yer berayotganlarini işte eshitib biz ham keldik uh, mana o'n besh sotixdan yerni oldik bu yerda uh, niyatlarimiz juda katta bir uch to'rt sotixga pomidor bodring uh, bir sotixlariga piyoz uh, poliz ekinlaridan kade uh, shunaqa uh, ekinlarni ekib uh, foyda olmoqchimiz keragi yo'q chet davlatga chiqib ishlashni mana shu yerda ham ish yetarli o'zimiz mehnat qilsak harakat qilsak bo'ladi mutaxassislarning e'tirof etishicha yana beshta quduq o'rnatish hisobidan yana atrofdagi unumdor bo'lmagan yerlardan samarali foydalanish imkoniyati vujudga keladi va tabiiyki ikki yuz nafar yoshlarning bandligi ta'minlanadi novmetandagi parrandachilik fabrikasida bir yilda uch yarim million bosh tovuq yetishtiriladi ushbu inshootning birinchi bosqichi joriy yil ikkinchi yarmidan boshlab o'z faoliyatini boshlaydi agarda fabrika to'liq quvvat bilan ishga tushirilsa uch yuz nafar yoshlar doimiy ish o'rniga ega bo'lishadi mulohazalarimizni peshku tumani misolida davom ettiramiz tumanning navoiy mahalla fuqarolar yig'inida ham ayni chog'da yuz gektar yer maydoni ellik nafar yoshlarga bo'lib berilgan bundan tashqari aholi bandligiga ko'maklashish jamg'armasidan ikki million ikki yuz o'ttiz ming so'mdan subsidiyalar ajratilib ish bilan band bo'lmagan yoshlarning issiqxona xo'jaligini tashkil etishga yaqindan turib amaliy yordam ko'rsatilmoqda yaqindagina tumanda o'ttiz besh ming tup uzum ko'chati o'tkazilishi hisobiga barpo etilgan bog' qator oralari ham ertamiz egalarining samarali foydalanishi uchun tortiq qilindi bu ham oltmish sakkiz ming nafardan ortiqroq yoshlar istiqomat qilayotgan peshguliklar uchun o'ziga xos imkoniyat desak xato bo'lmaydi vobkent tumanining panob mahalla fuqarolar yig'inida azaldan mehnatda suyagi qotgan yurtdoshlarimiz istiqomat qiladi albatta yoshlar ham ularning izidan borib 22 gektar yerga intensiv bog' tashkil qilish ishlariga astoydil kirishgan. 100 nafar yoshning har biriga ajratilgan 25 besh sotixli yer maydonida esa ishlar qizg'in davom etyapti boshlangan bu kabi ezgu ishlarga viloyatning barcha tumanlarida guvoh bo'lishimiz mumkin